qovurg'alar anatomiyasi qovurg'alar koste o'n ikki juft bo'lib uch guruhga bo'linadi birinchi yetti jufti chin qovurg'a koste vere oldingi uchi qovurg'a tog'ay orqali to'sh suyagiga birikadi sakkizinchi to'qqizinchi o'ninchi qovurg'alar soxta qovurg'alar koste spure deb ataladi ularning oldingi uchlari tog'aylar vositasida o'zidan yuqoriga ya'ni yettinchi qovurg'aning tog'ayiga birikadi o'n birinchi va 12. ikkinchi qovurg'alar yetim qovurg'alar koste fluktuantis deb atalib oldingi uchlari erkin holda qorin mushaklarining ichida joylashadi qovurg'alarning hammasi orqa tarafda ko'krak oumurtqalariga birikadi qovurg'aning oldingi uchi tog'ay moddasi kartilaga kostalisdan orqa qismi esa suyak qismi oz kostalidan iborat qovurg'aning oldingi uchi ekstermitaz anteryor yoki ekstermitaz sternaliz orqa uchi ekstrermitaz pasteryor yoki estermitaz vertebralis deyiladi ularning orasida esa tanasi korpus kosta joylashadi orqa uchida boshcha kaput kostai yi, bo'yin qismi colum kostei va bo'g'im yuzalari fais artikulais capitis kost bo'ladi ikkinchidan o'ninchigacha qovurg'alarning bo'g'im yuzalari qirra kristakapitis vositasida ikkiga ajralgan bo'ladi chunki bu qovurg'alarning bo'g'im yuzalari qo'shni ko'krak umurqalari orasiga birikadi birinchi o'n birinchi o'n ikkinchi qovurg'alarning har biri bittadan umurtqa bilan birikkanligi uchun bo'g'im yuzalarida qirra hosil bo'lmaydi qovurg'aning bo'yin qismini uning tanasiga o'tish sohasida yuqoriga o'nta qovurg'ada bo'rtiq tuberkulum koste bo'ladi bu bo'rtiqning bo'g'im yuzasi fasis artikulralis tuberkuliy umurtqalarning ko'ndalang o'simtalariga birikadi qovurg'a tanasida burchak sohasi angulus va birinchi qovurg'ada burchak bortuk sohasi bo'rtiqqa to'g'ri kelsa qolgan qovurg'alarda bu soha bo'rtiqdan uzoqlashadi 12 ikkinchi qovurg'ada esa burchak bo'lmaydi qovurg'alar ichki yuzalarining ostki qirra sohasida qon tomirlar va nervlar joylashadigan egat sulkus costae joylashgan shu sababli klinik amaliyotda plevral punksiya qilinayotganda tomirlar va nervlar jarohatlanmasligi uchun igna qovurg'aning yuqori yuzasi bo'ylab kiritiladi qovurg'alar orasida birinchi qovurg'a boshqalardan ajralib turadi birinchi qovurg'aning tanasi yuqori va ostki yuzalari bo'ladi qolgan umurtqalarda tashqi va ichki yuzalar bo'ladi birinchi qovurg'aning ustki yuzasida narvonsimon mushaklar birikadigan bo'rtiq tuberkulum musculus skalini anterior bo'ladi bu bo'rtiqning tashqi sohasida sokus arteria subclavia bo'ladi bo'rtiqning ichki sohasida omrov osti venasining egati, sokus venae subklavia bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat